Assalomu alaykum, meni do'stlarim. Hammaga xayrli kun. Tuzukmisizlar, o'rtoqlar? Yaxshimisizlar? Hamma modelga necha baho berasizlar? Fiorenti Milano mahsulotidan. Натуральный шерсть bo'ladi, 80% deyman. Unisini bilmadim, lekin o'qimadim. Modelini qarasanglar, chiroyli. Yomon ekan, lekin. Stolli knopkalari, ichki cho'ntak ikki tomonda ham bor ekan, yoqalari mana полный klassika. Bu model o'zi полный klassika deyiladi. Kimga shunaqa zo'r narsalar kerak bo'lsa, manzilimizni qoldiramiz, telefon raqamlarimiz bor pastda. Gruppamizga подписка bosib qo'ying. Shunaqa zo'r narsalarni har doim ko'rishni davom etasiz yoki kerak bo'lsa, deb olaverasiz. Доставка O'zbekiston bo'ylab, BTS, pochta. Salomat bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin hammadan.